Ekranga yaqin kelib joylashib o'tirib oling. Hozir aytib beradigan voqeam butun a'zoyi badaningizni muzlatishi mumkin. Bu voqea, menimcha, Andijonda bo'lgan, chunki Andijon shofyorlaridan bir ikkitasidan eshitganman bitta voqeani. Bir shofyorga kechki paytda uyga qaytayotgan bo'lgan, mashinasida klient bo'lmagan. U yo'l adirli va bir nechta qabristonlar bor. Yo'lda chekkasida bir yosh bola mashinani to'xtatadi. Yosh bola kechasida bu yerda nima qilyapti deb bolani oldiga borib to'xtaydi. Mashinasini oldi oynasini tushirib, bolani chaqiradi. "Kechasida bir o'zing nima qilyapsan, chiq mashinaga", deydi. Bola: "Iltimos, amaki, oyimga telefon qilib bering", deydi. "Uying qayerda? Uyingga borib qo'yaman, chiq", desa, bola undamaydi. "Ota onangni nomerini bilasanmi?" desa, bola onasini nomerini aytadi. 2-3 marta qo'ng'iroq qiladi, oyisi telefonga javob bermaydi. Bolaga aytadi: "Oying javob bermayapti, uyni manzilini bilasanmi? Yur, men seni tashlab qo'yaman", desa, "Yo'q, oyim kelib olib ketsa, men juda ham sovqotib ketdim", deydi. И taksist aka ozgina yuradida, ko'ngli bo'lmasdan to'xtab, haligi raqamga yana qaytadan telefon qiladi. Va telefonni bolani oyisi ko'taradi. Bolani oyisiga: "Sizni adirda orasida o'g'lingiz turibdi yo'lda chekkasida. Men to'xtab, yur, uyingga borib qo'yaman. Uying qayerda desam, menga oyim kelib olib ketsin deyapti. Agar uyingizni manzilini aytsangiz, men olib borib qo'yaman", desa, bolaning onasi shunday javob beradi: "U yerdan tez keting. Meni farzandim qanchadir oy oldin vafot etgan va ko'plab taksistlardan menga shunaqa qo'ng'iroq qilyapti", deb javob qaytaradi. Bu narsani eshitgan taksist qanaqa qilib mashinani haydab ketganini o'zi bilmay qoladi. Va bir necha kundan keyin taksist o'ziga kelib, ya'ni ishga chiqib, bo'lgan voqeani hamkasblariga aytganda, ayrim taksistlar shunaqa voqeani boshqalardan eshitganini aytishadi.